Mana akalar, qirg'iz shvedlar 16 million 300 ming savdosi bo'lib turibdi, berilmayapti. Hop, bo'ylari 1.20 atrofida. Qirg'iziston shvedlari. Eng kattasi shu, bu yog'i uchtasi bir xil, undan keyin kichrayib ketyapti. Narxlari shu 16,5 million uchtasiga berilmayapti. Bu yoqlari 14 milliondan, ozgina xayri bor ekan. Bu yoqlari 14-13 milliondan. Ozmoz kami bor deyilyapti. Videolarimizni keng tarqatish uchun likelar bosing, kanalda mehmonlar obuna tugmasini bosib qo'ying. Biz kirgizib borayotgan yangi videolarni kuzatishda davom eting. 16,5 million savdosi bo'lyapti. Kelar navbatdagi novvosimiz 34 millionga berilmayapti. Bo'ylari 1.20 atrofida. Mana navbatdagi novvosimiz 15 million 200 mingga berilmayapti. Bo'ylari 1.5 atrofida. Akalar, navbatdagi sotilgan novvoslarimiz bo'ylari 1.5 atrofida 33 million so'mga baraka bo'ldi. Akalar, 12,5 millionga sotildi. Sutemli go'zak 1,5 oylik 12,5 million. Bunisi 14 millionga berilmayapti, 15,5 million bo'lishi deyapti. Mayda hunajin bor ekan, buni 14 millionga berilmayapti hunajin. 14 millionga berilmayapti. 12,5 million savdosi berilmayapti. Bo'ylari 1 metr, 1.2 chiqadi. Hurmatli obunachilar, 17 million 200 mingga baraka bo'ldi. Bo'ylari 1.15 atrofida. Hurmatli obunachilar, 14 millionga berilmayapti. 18 million baho aytilyapti. Bo'ylari 1.20 atrofida. Mana akalar, novvoslar, gigant novvos ketyapti. Qancha bo'pti? 35 million. 5 ta Qirg'iziston novvoslar baraka bo'ldi. 10,5 milliondan. 1 2 3 4 5 tasi. 5 tasi 10,5 million. Bo'ylari 1 metr atrofida. Akalar, simentallar mana usini tortildi, 700 kilo chiqdi. Bunisi undan biroz kattaroq, 62 mingdan so'rab turishibdi. 62 mingdan egalari aytib turibdi, 61 mingdan bermayapti. Gigant. Bo'yi 1.45, 1.50 atrofida. Bo'ylar 1.50 atrofida. Gigant. Ekranimizga ham sig'mayapti. 700 kilo oshib chiqdi. Egasi bermagan bu. Yo, yilinib qoldi oyog'i. O joyini bermagan ekan, 18 million. Qo'ying. Shved, toza shved, Qirg'iziston shved. Uy, uy, bilet. Ay, bilet, yomon yiqildi. qilsa Xudoyim ko'ra, sharmanda qilsa 37 millionga sotaman. 35 ga beraman, gapim. Bering aka 35. Bering endi. Bering. Barakalla. Sekin so'rayapti-da. Sekin emas, bering. Barakasini bersin aka. Barakasini bersin. Alloh barakasini bersin. Bu baqadi, sizni olib turib sotib yubormaydi bu. Mollarni oling, bunaqa buqa hadman topa olmaysiz, qirg'iz buqani. Olaman deb qo'shdi, shittiq tashdi. Bering, barakasini bersin. 35. 36 ga oling dedim. Hozir pulim yetmaydi, yaqin o'zimizda. 35 berdi, bermayapti. Bering aka, bu baqqani u foydalangan emas. Bering aka, barakasini bersin. Bering. Bering aka, keling. 5,5 olasizmi? Yo'q, yo'q, bering, barakasini bersin. Baraka bo'ldi ana 35. Bo'ldimi uka? Xursand bo'ling uka. Nechilab ketdi? 35 million. Mana mollarimiz olindi 35 millionga. Men tug'ibman molni. Narbek o'tkazib qo'yding. Mana akalar 18 milliondan haytilyapti, 15 million berilyapti. Qo'ylari 1.10 atrofida. Mana akalar bo'ylari 1.10 atrofida. Shved 14 million 600 mingga berilmayapti.